Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar, assalomu alaykum qudalar. Xush kelibsizlar. Mana bugun jiyanimizning boshini ikkita qilganmiz. Baxtiyor tog'am, Yasar yangam chiroyli bo'lib qaynota qaynona bo'lib o'tirishibdi. G'afforovlar va Navro'zovlar bugun quda andachilikning ilk oqshomini nishonlash arafasida turishibdi. Barchangizni mana shunday to'kin dasturxonga taklif qilamiz. Nozimjon boshchiligidagi chiroyli guruh a'zolari bugun xizmatingizda bo'ladi. Akamiz, videochi akamiz albatta mana shu chiroyli jarayonlarni muhrlab qolishda sizga kuch quvvat tilaymiz. Barchangizga to'kin dasturxon, chiroyli kayfiyat yor bo'lsin. Ey rahmat. Salomat bo'linglar. Juda xursandman. Ayrim davralarda dasturxonning hurmatini bilishmaydi. Nonning hurmatini bilishmaydi. Qorin to'ygandan keyin darrov Fotihani ko'rishmaydi-da, uylariga sirishadi. Dasturxonga noz ne'matni qo'yishning o'zi bir madaniyat. O'tirishning, tinglay bilishning o'zi bir madaniyat. Ammo o'zbegimga xos bo'lgan duoni qilgandan keyin tilaklarga qo'shilib xayrlashishning o'zi ham bir madaniyat. Barchangizga yana bir bor kelganlaringiz uchun rahmat aytamiz. Ilohim qo'shilgan ekanlar qo'sha qarisinlar. Kelgusi yil beshik to'ylarda mana shunday chiroyli davralarda ko'rishaylik. Hozir mana bu ukamiz haqida bitta gap aytmoqchiman. Ukajon, chiroyli tuman tadbirlarimizda ham ovozi sahnalarni yorib turadi bu yigitning. Ko'pincha siyosiy tadbirlarda, davralarda ishtirok etamiz. Bunday to'y tomosha, madaniy tadbirlarda birinchi ko'rishim. Musiqa va san'at maktabida tahsil oladi. Kelajagi buyuk yigitlardan biri, xudo xolasa, chiroyli bola. Hokim tuman hokimligi, viloyat hokimligi tadbirlarida doim davramiz to'g'rida bu yigitcha. Aytmoqchimanki, dadangizga ham havasim keldi. Hech kim qabristonga borib video tasvirini olmaydi-da. Kimningdir joni uzilayotganda ham hech kim videoga olmaydi. Faqat xalqning yaxshi kunlarida yelkadosh bo'lish uchun shu kasbni, shu yo'nalishni tanlabdilar. Xursandman. Yana bir bor kelganlaringizga rahmat aytamiz. Maysara yanga, Baxtiyor tog'a, kelin muborak bo'lsin. Qudalar, sizlarga kuyov muborak bo'lsin. Davramizni ochib berganlaridek, G'afor tog'am chiroyli qilib yakunlab beradilar. Barchangizga yana bir bor rahmat aytamiz. Turib ketish bo'lmaydi hali davra tugaguncha.